Dirib, dirib. Yana batareykasi tugadimi? A, mayli, boshqasini qo'yam. Voy, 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 oyog'im! Ay, boshi! Nega u bizni tashlab ketdi? Yeb, bilmadim. Ozgina sabr qilganida mashinasi ishlab ketar edi. Uchi, bizni hech narsaga yaramaydi deb o'yladi shekilli. Hali biz ancha ishlashimiz mumkin edi. Hoy, qara. Ekranda bizga juda ko'p bolalar qarab turishdimi? Ay, ular bilan shirinki, o'zlari dumaloq dumaloq. Keyin ularga o'zimizni tanishtiramiz. Xo'p. Assalomu alaykum. Sho'x, to'polonchi, lekin aqlli bolalar. Assalomu alaykum, kakajon qizlar. Mening ismim Musbat Oy. Meniki esa Manfiy Bekman. Bular kim deb o'ylayotgandirsiz? Qayerdan kelib qolishdi deb o'ylayapsizmi? Bizchi hamma joyda bormiz. Uyingizdagi texnika jihozlari bizsiz ishlay olmaydi. Dadangizni mashinasi o't olishi, oyijoningiz pishiradigan shirinliklar yumshoq bo'lib pishishi uchun ham bizga o'xshagan manfiy va musbat quvvat kerak bo'ladi. Hattoki odamdan chiquvchi quvvatni ham manfiy va musbatga ajratishadi. Shunaqa. Kelinglar, o'rtoq bo'lamiz. Sizga o'zimiz bilgan ko'p narsalarni aytib beramiz, kelishdikmi? Unda bizni kuzatib boring. Akangiz yoki opangizdan o'zingiz uchun daftar so'rang va albatta qalam ham. Ye, ularni nima qilishadi? Nima qilishardi? Bizning rasmimizni chizishadi. Buchi judayam oson. Mana bunday qilishsa, bu men bo'laman. Tushundim. Bunday qilsangiz esa mening rasmim paydo bo'ladi. Ana, tanishib ham oldik. Ay! Nima sindi? Yashil rangli qalamni sindirib qo'ydim. Chup chiroyli qilib chizmoqchi edim-da. Voy bechora qalam bobo. Belarini sindirding. Nega qalam bobo deysan? Qalam boboning yoshi nechida ekanini bilasanmi o'zi? Aniq yoshini bilmasam ham juda qadimdan yashab kelganini o'qiganman. Qadimgi Rimda papirus qog'ozlari kashf qilingandan keyin qalamga o'xshagan bir buyum yasalgan. Rimliklarchi uni stilus deb atashgan. Ha, bilar ekansan. Hozirgi qalamlar paydo bo'lguncha odamlar nimalarni o'ylab topishmagan deysiz. Uzun, uchi o'tkir temir yordamida qirib yozib ko'rishgan. Ovozi bilan yoqimsizki, Shunaqa menga ham yoqmaydi. Keyin ruhdan kuydirilgan hayvon suyaklarining kukunini gilim bilan aralashtirib foydalanishgan. Men senga bir gap aytaymi? Men hozirgina sindirib qo'ygan qalam so'zi esa turkiy qora tosh so'zidan kelib chiqqan. Bildingmi? Bildim, to'ppa-to'g'ri. Ruschasini ham aytib ko'raylik. Karandash, qora tosh so'zining bora-bora o'zgarib ketishidan hosil bo'lgan. Bolalar, qalam ichidagi grafiknichi cho'ponlar o'ylab topishgan. Ular katta adirlarda qo'y boqib yurishganida ko'mirga o'xshagan narsani ko'rib qolishgan. Xursand bo'lishadi. Lekin u yonmaydi. Keyinchalik undan qo'y qo'zilarni belgilashda foydalanishadi. Birinchi qo'y, ikkinchi qo'y degandek. Qo'llarni qoraytirib, juda tez sinib ketuvchi bu moddani avval daraxt yaproqlariga, keyin esa yog'och orasiga qo'yib, iplar bilan bog'lab ishlatishadi. Keyin oradan ancha yillar o'tgach, 1683-yillarda hozirgi qalamlarga o'xshagan qurol dunyoga keladi. Bolalar, ahamiyat berganmisiz? Qalamning bir chetida TM, HB yoki 1, 2, 3 raqamlari yozilgan bo'ladi. Bu belgilar qalamning yumshoq, o'rtacha va qattiqligini bildiradi. Rossiyada TM belgisi, Yevropada HB, Amerika Qo'shma Shtatlarida esa 1dan 3 gacha bo'lgan raqamlar yoziladi. Nima endi bunday qilib ketsammi? Bo'ldi. Oy, senga bu mendan sovg'a. Ha, bu do'ppi-ku. Garmdori gullarni juda o'xshatib chizibsanmi? Kulma. Qo'ldan kelgancha chizdim. Yoshi ulug' qalam bilan undan ham yoshi kattaroq buyumni chizdim. Qoyilmisan? Qoyilman. Do'ppining yoshi qalamdan ham kattami? Hamma narsani bugun aytib beradigan bo'lsam, boshing yanayam og'rib qoladi. Ha, Bu haqda ertaga gaplashamiz. Bo'pti.